Assalomu alaykum azizlar. Şimdi bugungi analizimiz Bitcoin'ga bo'ladi. Bitcoin hozirgi danli moment 103.750 narxlarida, ya'ni testera bo'lgan o'rta band deyiladi. Shu zonamizda hozir narx shu zonalarda yuribdi. Biz uchun rezistant zonamiz 106.783 va 107.500 zonalari va pastda support zonamiz 101.800 va 100.600 zonalari bo'lib hisoblanadi. Chunki bu zonalardan buy uchun kichik stop qo'yib entry olsak bo'ladi va har rezistant zonamizga kelganda switchnoy tasdiq bilan biz hozirda mana bunday holatni kuzatishimiz mumkin. Yana nima? Va entry olayotganda RSI va nima desam bo'ladi, объем обязательно muhim rol o'ynaydi. Bizga shu holatda hozir 4 soatlik time frame'da grafikni kuzatib boryapmiz. Agarda 100.700 zonasini tagida soatlik switchlar yopilishi bizni birinchi bo'lib 97.000 va 98.000 zonalariga tushib kelish ehtimoli juda ham katta. Sharti bu 100.700 zonasini tagida switch yopilishi juda ham muhim. Switch yopilsa biz retestdan 100.700 zonasidan entry olsak bo'ladi to 93.200-93.300 zonalarigacha. Agarda TP1 bo'lib 98.200 zonalarini olsak bo'ladi. TP1 take profit 1 bo'lib hisoblanadi. Take profit 2 bo'lib bizda 93.200 zonalari hisoblanadi. Agarda Bitcoin, ya'ni qaysidir yangiliklar yoki biror bir juda ham negativ bir yangilik chiqadigan bo'lsa 91.500-92.000 zonalarini tagida switchni yopilishlar bizni olib kelishi mumkin 86.500 zonalariga. Shunga ham e'tibor berishimiz juda ham muhim. Hozirda narx 104.000 zonasida qanday desam bo'ladi, akkumulyatsiya holatida turibdi. Bizda yuqorida likvid zonalarimiz 112.700 va 100.300 zonasida ekan likvidness zonalarimiz. Shunga ham e'tibor berishimiz juda ham zarur do'stlar. Analizlar hammaga tushunarli bo'lgan bo'lsa hammaga rahmat. Bitta sizlardan kutganim podpishka, like, podpiska, kommentariya, savollaringiz bo'lsa bemalol berishinglar mumkin. Hammalarga rahmat, sog' bo'lasizlar.